Assalomu alaykum aziz obunachilar, mana rotorning kasilkamiz 185 lik. Buni Nissan'da ko'rsatib o'taman, aylantirib haqiqatan. 5919 kg. Rotorning kasilkani 165 lik, 185 lik, 210 lik, 135 lik bor bu kasilkalarda. Bu akpilniki, buni lechiskiyniki ham bor. Hozir lechiskiynikini rasman bir qator video davomida ko'rsatib o'tib ketaman. 165 lik bu kasilkamiz. Kimga kasilkalar kerak bo'lsa, nomerimiz 99-906-3005 telefon raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Agar bank orqali olmoqchi bo'lsangiz, bank orqali ham xohlasa qilib beramiz. Pasport, prava evaziga bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas.